Baxtli bo'lingizlar, hurmatli kelin kuyovlarimiz. Har bir insonning qalbida bo'lgan mehr, vafo, ishonch so'nmasin. Hamisha har bir insonni yonida bo'lgan haqiqiy do'sti bo'lsin. Insonni yaxshi yomon kunlarga, shunday fayzli, baxtli to'ylarga olib keluvchi do'stni qilgan mehnatlari hech qachon minnatga aylanmasin. Ushbu davrimizda ushbu she'rimizni nomard do'stlar kasriga uchragan do'stlarimiz uchun aytib o'taman. Umr degan o'tkinchi dunyo, umr degan o'tkinchi dunyo nomardlarga muhtoj ayladi. Kibr degan o'tar his tuyg'u nomardlarni dilim angladi. Yaxshi suhbat qurgan narimni, o'zimga do'st bilganlarimni, soyabonim deganlarimni nomardlarni dilim angladi, nomardlarni dilim angladi. Bilmadilar asli chin do'stni, yolg'on bildi haqiqat rostni. Do'st bilibman bunchalar pastni, nomardlarni dilim angladi, nomardlarni dilim angladi. Baxtli bo'lingizlar, hurmatli kelin kuyovlarimiz, salomat bo'lingizlar.